Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun Xazar baliq bozori videosini tashimiz, bog'liq narx-navolarni ko'rsatamiz. Layk bilan obunani bosib o'tirsangiz bo'ldi. Lakkam bor ekan bu yerda, yine hozir ko'rsataman. Qana, banaga, banaga. Banaga, eshi qo'lingni. Qo'lingni ber, qo'lingni ber. Ben degiz ko'rdim bisini. Yine ibandam dolu baliq var. Yine bular. Bular necha so'mdan bu sazanlarınız? Yine hurmatli obunachilar, sazan 40 ming so'm ekan bugungi baliq bozorida. Oq baliqlar necha so'm? 32 ming so'm oq baliqlar. Yine sazan ajoyib yog'siz deydigan uzun xilidan keldi, 48 ming so'm ekan. Oq baliqlar necha berdingiz? 30 dan mı? Bugungi baliq bozori narx navosi ko'rdingmi? Sen ko'rib bildingmi baliq? Yine. Necha berdingiz sazanlar? 50 ming so'm. Neriki bular? Muqomankimi? Qo'y, o'ynama, bosma. Bosma. Aniqlar 48 ming so'm. Ular muqomanmi yo boshqa joykimi? Bo'ladi, yaxshi, yo'lingiz o'laysiz. Yuring, lavanda. Yuring, qani baliqchilar, yuring. Ine. Ine baliq bor ekan. Necha so'mdan ekan baliqlar? Yo'q ekan bu. 40 ta aniqsinmi? 40 ming so'm ekan. Xo'sh. Assalomu alaykum. Qara, sazan necha so'm, oq baliq necha berdingiz? Oho, sazan baliqlar arzon ekan, 48 ras yetkiga bossangizlar buni obunachilar. Yaxshi jo'ra mis sazan kumakiniki. 2 kilo 8 kilo ekan. Necha so'm ekan oq baliqlar? Salom. Ha? 32 ming so'm. Oq baliqlar narxi 32 ming so'm. Baliq ko'p bugun bozorimizda. Tuning 5 tada 150 ming so'mdan internetda portlatib yotibdi-ku, 130 dan man qo'yib beraman laqqada. Lakka 200 ming so'm, sazan 50 ming so'm ekan. Puli necha so'm edi? Tozalar necha dedingizlar? Bu sazanlari. 60dan bo'ladi. Deryomi ular? Ha, deryo. Bunda sazan forma bor ekan lekin. Sen mashina, men bizim mashina. Deryo sazan 60 ming so'm ekan. Assalomu alaykum. Ismoiljon baliq necha so'mdan? Bunları 33 verem, 33'ten. 33 dan Ismoiljon baliq. Sazanlari ne? Sazanları 50 so'm. Mideleri ne? Mideleri neçada? Mideler. Midelerim 1 kilo, 1 kilo 200'lük. Yine. Oy bu. 3 verem onları. He. Sazan ham arzon, oq baliq ham arzon. Biraz iskini ko'rsangiz iskada ha. Av sudaqlarınız neden ekan kilosi? Sudoq neden kilosi? 55 ming so'm. Deryani kim u? Karplar ne? 5 olish kerakmi? Karplar 18 ming so'm. Qattiq ko'rsan ajoyib. Ajoyib yog'siz sazon bor ekan. Necha so'mdan ekan bular? 48 ming so'm. Neriki ekan bu? Tavuq sazonlari 48 ming so'mdan ekan. O'ynama. Necha so'mdan berdingiz? 40 bor. 28 bor. Yine derya balıkları 40 ming so'm ekan, oq baliqlar. Yine bular 28 ming so'm. Ha, yine balıkları gördün Balık gördün mü? Ana balıkları gördün mü? Aqtiqları Öyle. aytdingmi? Atabergan ham aqtiqlar bilan aylanib yuribdi yine. Esa urushtiramiz bularni endi. Yalang'chiga urushtirma deb yozarlar ha. Yaxshimisiz aka? Ayvada, bayram bilan de Navruz bayram ne? Bayramlar bilan tabriklab qo'y. Ha, yaxshi. Bu yerga yetib qolma, yaxshi. Nega baliq bozorlansiz-ku? Nechadan berdingiz oq baliqlar? Baliq arzon ekan. Sazan xo'sh, sazanlar 50 ming so'm ajoyib. Nechadan berdingiz ajoyib sazanlar? Ajoyib sazanlar. Uzunchoq sazan ekan lekin. Haqiqatdan bu sorti bormi buni yo o'zi nesindami ekan buni? Aniqsi karp mı ya kara sazan mı? Bunlar da var. Sazan mı? Kara sazan mı bu karp mı bu? Sazan mı sazan? Ko'ngil sazon. Sazan mı? 45 beraman, 43 alıngan. Ozgina qoldi. Tarazini aniq. Beraymi? Yaxshi yo'l bo'larsin. Bugun karplarni necha berdingiz salomlash? He? 30 ming. Deryaniki? Deryadan bir zil karp tutup olaman. Oh, Nedan bular? Ajoyib zo'r ekan. Yaxshi yo'llanadi ular. Yürü gittik. Baliq tozalash xizmati necha so'm ekan kilosini? 4000 so'm. Yana. Karp ko'p tamom. Shank shu qatib turibdi. Balığı. Selamun. Niye ki bu? Toprakkan balık 30 ming so'm. Bu ne sus ko'ysiz bular? Üzülme ya bular, deyilmez mi? Arkalarım o'ynab turibdi. Bo'ladi, yaxshi. Baliq qo'l berish xizmati ham bor ekan. Yana bir baliq bozor. Shuni o'tasini shuni to'g'ri chapqilab, tuzlab qo'rib berib turibdi. Necha so'mdan qo'rib berib turibsiz baliqlari? 10 ming so'm ekan kilosi qo'rib berish.